assalomu alaykum shahzodbek blogger kanali a'zolari hamda ushbu videoroligimizni ko'rayotgan aziz kuzatuvchilaraziz do'stlar bugungi videoroligimda men sizlarga svitcoinni boshqa birjaga chiqarishni o'rgatib o'taman oldingi videoroligimda men sizlarga svitcoinni Bybit birjasiga chiqara olishni o'rgatgan edim lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra babit birjasi o'zbekiston hududida ishlamagani uchun biza boshqa birjaga sinovdan o'tkazdik va chiqara olishni uddaladik Uh, ushbu videomizni azizlar diqqat bilan tomosha qilinglar hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni unutmanglar biz esa videoroligimizni qisqa video, video intervyumizdan keyin boshlaymiz qani bo'lmasa biz boshladik hurmatli obunachilarimiz diqqatiga kanalimizdagi videolarni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 93% ni tashkil qilyapti bu loy degani shuning uchun ham sizlardan iltimos kanalimizga obuna bo'lib yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ying biz esa sizlar uchun bir biridan ajoyib bomba videolarni chiqarishda davom etamiz obuna bo'lganlarga kattakon rahmat mana aziz kuzatuvchilar telefonni menyusini ko'rib turibsizlar hamma dasturlarni taxlab chiqqanman birinchisi Sweetcoin, ikkinchisi svitvelet sweet keyin cookcoin ya'ni o'zimizning birja svitcoin olmoqchi bo'lgan birja hamda paer kashelogi aziz do'stlar sizlarga bitta narsa aytib o'tmoqchiman oldin Bybit birjasida payerga chiqarib keyin ga chiqarib qividan esa plastik kartamga chiqari olishni o'rgatgan edim lekin qivi kashelogi hozircha texnik nosozliklarga sabab bo'lgani uchun ya'ni ishlamayotgani uchun payer kashelogimizga chiqari olamiz qachon qivi ishlasa o'sha payti payer kashelogimizdan qivi kashelogimizga tashlaymiz xo'sh endi birinchi navbatda o'rgatayotgan narsam svitcoinga kiramiz azizlar svitcoinda ba'zi bir narsalarni sizlarga o'rgatib o'tishim kerak sababi bitta ikkitalar tushunmayotgan ekan hozir svitcoin bizani yurgan qadamimizga svitco bermay qo'ygan bu manimcha yangilanish kelgandan keyin berishi ham mumkin hozir sizlarga bitta o'rgatayotgan narsam man pastga tushgan paytlaringiz uchta reklama bor uchta reklama hamda keyin yangi baraban chiqqan baraban ana shu 3 ta reklamani ko'rganlaringizdan keyin qancha svitcoin bersa ana shu baraban esa bizni e, yiqqan svitcoinlarimizni o'shancha e, ko'paytirib beradi ya'ni 2 x tushsa 2 karra ko'paytirib beradi hozir sizlarga 3 ta reklamani ko'rib ko'rsatib barabanni ham aylantirib o'rgatib tushuntirib boraman faqat azizlar videomizni o'tkazmasdan tomosha qilinglar ichlaringizni qistirib yotmanglar bu juda maydan ham mayda narsa mayda mayda ish bo'lgandan keyin uni mehnati ham yaxshi bo'ladi xo'sh e, clenni -no bosamiz ana bu qimlab turgan clanni -no bosamiz keyin aziz kuzatuvchilar hozir reklamani ko'rib bo'lganimizdan keyin mana bu yerga excha ekcha chiqsa ya'ni shunaqa belgi chiqsa ustiga bosamiz bunaqa reklamalarni ko'p ko'rib o'tirishi yoki bo'lmasa ishonishni iş maslahat bermayman ana, ana, ana bu yerda mana ekcha chiqdi mana ana bu ekcha chiqdi ana shu k ustiga bosamiz shu bilan mana bitta reklamaga 0.5 butun besh berdim xo'sh aziz kuzatuvchilar yana excha chiqdi ham bosdik xo'sh 2 ikki coin berdi 2.5 yarim coin ishlatdik endi 3 uchinchisi xo'sh mana e, reklama ko'rib oldik, tepadagi x ham bosdik bizaga 3 svit 3 butun 1 e, bir coin berdi endi mana bu yerda spin tugmasi bor spinni bosamiz aylanadi va bizaga yana bitta reklama ko'rsatib spin qaysi exga tushsa o'shanga o'shanga oshirib beradi keyin reklama ko'rayotgan paytimiz mana bunaqa reklamalarga ham ishonib qolmasligini sizlarga maslahat beraman chunki bu hammasi mana bu bə, bosayotgan bə, tükun tugmalari ham hammasi video video qilib taxlangan bu o'zi bunaqa pul ishlab bo'lmaydi internetda yigirma besh million yo bo'lmasa mana hozir yigirma besh million pul ishlab bo'lmaydi darrov xo'sh bizar reklamani ko'ramiz bizaga faqat shu reklamani ko'ramiz faqat tepada xni bosamiz va kutamiz barabanda qanaqa x ko'ayar ekan u mana ikki x bo'ldi uch butun bir edi mana uch butun bir edi keyin ikki x bilan olti butun ikki svitkoin ya'ni olti svitcoin biza bugun ishladik bu yaxshi natija endi ozroq kutib kutaytirsak mana bu kutib kuttirsak barabani aylantirmaymiz barabani uch marta aylantirgandan keyin baraban o'zi spin tugmasi yo'qolib qoladi barabarni aylantirmaymiz olti svitcon ham yaxshi ana bu yerda hozir ko'ylarimiz qo'shiladi mana bu svitmana bu yerga qo'shiladi faqat kutish kerak endi hozir bizar hozir kutib o'tirmaymiz bu o'zi qo'shilib beradi. bizar hozir chiqib chiqib ikkinchi navbatda svitvelotga kirib olamiz svitvee ham bittikda o'rgatayotgan narsalarim bor ana shu dasturga kirib olamiz sabab bitta bitta o'rgatayotganim bilinglar deyapman bu yurgan qadamimizga koin beradi ya'ni tanga beruvchi dastur hisoblanadi ba'zi bir indi kuretken, uh, ge, uh, malum endi ko'rayotgan foydalanuvchilarimizga shunchaki ma'lumot endi mana bu yerda biza hozir 1200 sweet ikki shunday turibdi ko'rinib lekin biza chiqara olmoqchi bo'lgan summa birjaga chiqarsumma yigirma bir svitkoinni tashkil qiladi 21 yigirma bir svitkoin hozir chiqara olamiz 21 sweet coinni birjaga chiqaramiz ya'ni koo koin birjasiga 21 bir sweet coinni chiqaramiz bu ham uh, nima uchun ya'ni chiqari olishni ko'rsatishim uchun chiqarib olish uchun mana transfer degan bo'lim bor ana bu yer bosib o'tirmanglar Buy bu e, svitcoinni masalan narxi tushgandan keyin siz e, valyutangiz bo'lsa ya'ni dollar yo ya, bo'lmasa rublda bo'lsa o'sha e, svitkoinni arzon paytda sotib olasizlar olasizlarda qimmat kı, e, bo'lgan paytda sotasizlar bu e, crow, crow bu e, omonat ya'ni A, bu svitcoinga 21 bir sweet coin shuni qo'yganimdan keyin mana yigirma bir svitkoinni mana kirovga bosdim pastga bossa mana crit kirdja shuni bosamanda keyin mana bu ya'ni 12 ikki oyda o'n ikki ko'payadi yani o'sha qo'ygan svitkoiningm masalan 21 bir coin qo'ysam bu hozir tug'adi 2 svitkoin ellik 59. bu degani 24 to'rt coin menga 24 24 yigirma, tört, yigirma Uh, sentyabr 2024 yilda beriladi lekin men hozir bu menga kerak emas endi bitta ikkitalab bo'ladi mana shunaqa qilib Endi hozir menga kerak emas men shunchaki ko'rsatib o'tdim pastda menyular bor ana shu menyularni ham sekin sekin o'rganib borsangiz bo'ladi xo'sh men hozir chiqara ladigan summam 21 sweet coin. 21 sweet coinni sizlar uchun shunday chiqarib beraman bu uchun transfer degan bo'limni bosaman va bu yerga ikkita bo'lim mavjud send ya'ni yuborish request ya'ni qabul qilish ya'ni birjadan biza svitkoin sotib olsak usdt ya'ni dollarga biza arzon payti svitcoin sotib olsak va mana bu yerga tashlab qo'yamiz qachon qimmat bo'lgan payta сразу yana sotib yuborishimiz mumkin yo bo'lmasa birjaga qolishi ham mumkin lekin birjaga ishonch yo'q yaqinda shu baybit birjasi yopilib ketdi yopilib ketgani yo'q o'zbekiston hududida ishlamay qoldi Mani o'sha yig'qan svitcoin yig'qan tronlarim o'sha ichiga qolib ketdi chiqarolishi umuman imkoni bo'lmadi ya'ni ip manzilim o'zbekistonni mamlakatini ko'rsatgani uchun meni man ip manzilim yopildi xo'sh e, endi hozir bu buni sizlarga tushuntirib o'tdim endi hozir birinchi navbatda e, ikkinchi navbatda qiladigan ishim cocoin birjasiga kirib olamanda men svit coinni manzilini olishim kerak ner manzili oldin ham babit birjasini olayotgan payti ne manzilini oluvdik. hozir bu yerda ham xuddi shu ishni qilamiz coocon mana shunaqa birja hisoblanadi bu ham endi e, Bybit birjasidan sal murakkabroq chunki mayda chuyda narsalar ko'p pastda esa bo'limlar mavjud mana ko'rib turibsizlar pastda bo'limlar hamma bo'limlar mavjud hozir bizaga bu bo'limlardan mana bu bo'limga kirib olamiz Asset, asset degan bo'limga kirib olamiz mana <coughs> shu bo'limga kiramiz va bizaga shunaqa menyu chiqadi hozir biza e, ikki dollaru sakkiz sent pulimiz bor bu hammasi svitkoinniki mana bu tepada fanning va trading akkauntlarimiz bor fanningga kiramiz va bizada hozir ikki ikki yuz ellik ikki svitcoin bor bu, e, bo. bu degani ikki dollaru sakkiz e, degani sakkiz sent degani bu degani hozir birja birjaga ko'tarilibdi bu degane, xozi, bejja, bejja hozir bizarga fining akkounti kerak chunki o'sha swit veloddan bu birjaga chiqarib olishimiz uchun fining akkounti kerak mana bunga bosamiz mana shu ustiga bossak pastga mana bo'lim mavjud depozit vis drav transfer bizaga hozir depozit kerak viz drav keyin chiqaroamiz depozitga kiramiz Ana bu depozitga kiramiz va kutamiz bizaga hozir <laughs> shunaqa narsa chiqarib beradi hozir bizar mana bu nervni tanlaymiz nervni ustiga bosamiz mana shu nervni ustiga bosamiz va kutamiz internet yaxshi joyga o'tirib olishimiz kerak abzatini bu yerga mana bu adresni yuklab olishimiz kerak bo'ladi adres eng muhim bizaga hozir kerak bo'ladigan adres mana bu bupastdagilarga qarab o'tirmanglar bu keyinroq o'qisalar ham bo'ladi hozir biza chiqarib olishimiz uchun mana shu adresni ana bu bo'limchani ustiga bosamiz копирrоvatьni ustiga hoir mana shu kichkina anshuch ustiga bossak kopiya bo'ldi kopiy etd i kopiya bo'ldi ya'ni nusxalandi endi chiqamizda ana bu yerga transfer degan joyga bosamiz va sentga bosamiz yuborish keyin bu yerga biz svitni tanlaymiz svitni tanlaymiz svitni tanlab o'sha kopiya qilgan mana bu pastdagi manzilni mana shu kan pastdagi manzilni mana shu ustiga so'z ustiga shunday bosib o'tirsak shunday bosib qo'limiz shuna qo'yib uborsak qo'shib qo'yish ya'ni встаvить ес degan chiqadi inglizchalab qo'shib qo'yishga shunday bosamiz pastda search degan bo'lim bor ya'ni o'sha manzilni o'sha bormi yo'qligini bizga aytadi ana shu pastdagi tugmani bosamiz bu yerga mana yashilcha bo'lib pitichka bo'lib chiqdi ya'ni bu manzil bor endi contunun tugmasini bosamiz ana bu yerdagi shu ko'kroq sariroq qilsam mana shu continue tugmasini bosaman va ozroq kutaman bu yerga aytyapti siz qancha e, sweet svitkoinni tushira olasiz Biz hozir maksga bosamiz maks yaxshi chunki hammasini tushira olamiz biz. agar yozmoqchi bo'lsangiz, sizlar qancha masalan 150 sweet ellik svitkoin yo bir yuz qirq bo'lsa 142 yuz 124 deb yozsangiz ham bo'ladi lekin hozir bu yerga man hozir qancha edi 20 21 21 Omme, hoza, yigirma bir svitkoin yigirma biru oltmish uch svitkoinimni manga hozir yigirma svitkoin tushadi e, deyapti yigirma svitkoin bu degani komissiya ham oladi komissiya ham oladi <coughs> hozir ko'rsatib o'taman yigirma butun o'ttiz ikki svitkoin hozir man maksumn ustiga bosaman maksum ustiga bosdim hamma svitkoinlarni tushirib yuboraman chunki uh, hozir sizlarga bitta bitta o'rgatish uchun kerak Mana max ustiga bossa mana hamma svitkoinlar tushadi o'rtada esa komissiya saqlaydi hozir komissiyani qancha saqlashini aytadi mana bir butun uch svitkoinni komissiyaga saqlaydi. o'zi yigirma butun oltmish edi 63 edi 1.3 butun uch qanchadir komissiyaga saqlagan mayli saqlasa ham hozir sizlarga ko'rsatib o'tishim kerak endi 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 mana bu mana bu ko'rinib o'tiribdi animatsiya ya'ni qimirlab o'tiribdi shunga bosib mana bu yerga bosib mana bu yerga qo'ymiz kerak ana shu to'rtburchakni ana shu yerga olib olib kelib qo'yishimiz kerak mana shunday bosib mana b olib kelsak уже bu yerda operatsiya tizimi ya'ni to'lov tizimi amalga oshiriladi ozroq kutamiz shoshilib o'tirmanglar judayam mayda ish agarda shunday treding ochib yani hbirja ochib bunday tashlab mayda chuyda ish qilmayman desalarngiz mani o'zimni gruppam bor gruppa ochganman mana уже o'tdi gruppa ochganman o'sha gruppada sizlar svitcon shundi to'dalab qo'yasizlar va o'sha yerda olti soatli ishlarni srazi qilishlaringiz mumkin bu o'tdi man tab bizani tabriklayapti bo'ldi o'tdi sizga birjaga o'tdi deydi hozir birjaga keladi biza klassit degan tugmani bosamiz mana bu tugmani bosib qo'yamiz va kutamiz tepaga keladi keldi keldia mana gookcoin birjasidan bizlarga mana e, tushganligi yigirma svitcoin tushganligi to'g'risida gookcoin birjasidan bizlarga keldi xabar endi goocoin e, birjasiga o'tamiz cookcoin birja e, biz bizar bunday qilavdik aytgancha chiqamiz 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 ana 250 yuz ellik edi 273 yuz yetmish bo'ldi bu degani hozir mana 2 dollar u 25 azle, a, so tş, yölen, bu, yani, gana, yigirma besh sent bo'libdi endi buni azizlar sotish yo'lini o'rgataman уже bu birjaga tushdi ya'ni vi birjaga tushdi bu degani hozir yigirma ikki ming so'm bizaga pulimiz bor yigirma ikki ming so'm ikki yuzh yetmish uch vitkoin yigirma ikki ming so'm pulimiz bor xo'sh bu yerga buni sotish uchun hozir bizaga finding akkounti turibdi Finding accountni biz sota olmaymiz. trading accountga chiqarib biz sotsak bo'ladi hozir trading accountga chiqarishni o'rgataman U uchun mana bu Sweetcoin ustiga bosamiz yig'ilgan Sweetcoinlarimiz ustiga va berge, pasta, bu yerga pastda transfer degan bo'lim bor transfer bu accountimizga o'tkazish transferga bosamiz va bizaga finding accountdan trading accountga o'tkazish deyilgan mana bu yerga joyi bor mana va e, bu üçün, bu üçün, mana bu yerga ko'rinib turibdi. hozir bizarga fining accountdan trading accountga o'tkazamiz bu uchun bu uchun mana hozir vitcoinimizni tanlaymiz Mana 273 yuz Ana uchmi bu yerda l tugmasi bor hammasi hammasi 273 yuz yetmish uch svitcon shu ustiga bossak shuncha pul chiqadi va pastga confirm mana shu confirm ustiga bosamiz va kutamiz Uji mana bizani e, fiyning akkauntimizga, akkauntimizdan ketdi-da trading akkauntimizga uji уже coinlar mana tushdi bu degani endi bemalol sotsak bo'ladi ya'ni birjaga уже chiqdi endi birjaga o'sha joyga sotsak bo'ladi bu uchun mana bu ustiga kiramiz hozir ko'rsatib o'taman agar buni ustiga buni ustiga kirdik bu yerga bizlarga mana har doim men skrinshot qilib tushiraredim sizlarga e, Sweetcoin narxi o'shancha e, bo'ldi deb o'sha e, mana shu birjaga kirardim ekranimni skrinshot qilardimda mana shu birjadan sizlarga e, svitcoinni narxini ana shu birjadan sizlarga aytib o'tirardim ana shu birjani yuklab olasizlar Sweetcoin narxini ham bila olasizlar hamga qancha bo'ldi nima bo'ldi mana shu birjadan aniqlashtirib olasizlar agar e, juda ham maydalashaman desangiz. agarda maydalashmayman desangiz, men o'zimni sha shahzodbek bloger akkauntimga ya'ni telegram kanalimga shuni o'tirsangiz, men o'zim har doim balans ya'ni valyutasini men ko'rsatib beraman ya'ni Sweetcoin tushdi yoki Sweetcoin ko'tarildi deb skrinshot qilib narxigacha ko'rsatib beraman hozir bu Sweetcoin 1 Sweetcoin nol dollar ya'ni sent Mana shunga ham adashishi adashadilar mana bu ustt dollar degani Sweet o'zi svit yurgan svit USDT dollar bizar hozir e, dollarda hisoblayapmiz nol butun nol nol sakson ikki sent bir svitcoini biza hozir ikki yuz yetmish uch svitkoini sotamizhozi endi sotish qanday bo'ladi mana shuni ustiga bosamiz mana shu mana shui ustiga bossak bu yerga mana buy ya'ni sotish e, sotib olish bor mana bu yerda stini ustiga bosamiz mana stilni ustiga tanlasak bu sotish ya'ni o'zimizni svitkoinimizni birjaga chiqaramiz sotamiz va esa narxi tushgan e, payti o'sha yig'qan pullarimizga svitkoinni sotib olamiz hozir bizar sotamiz hozir ko'rsatib o'taman bitta bitta sotish uchun mana bu yerga svitkoinni bizar sonini belgilaymiz biza hozir ikki yuz yetmish uch svitkoin borku ana shu yerga mana shu ikki yuz yetmish uch svitkoinni yozamiz keyinmana bu yerda сразу автомаtiческий pul ko'rinadi ya'ni dollar qanchaligi ko'rinadi e, hozir biza mana bu yerga kiramiz va bizaga ikki yuz yetmish uch butun nol to'rt butunigacha yozamiz kerak bo'lsa endi esa bu yerga sotishga biza ariza tashlab qo'yamiz qanday tashlanadi mana bu yerga yozamiz mana bu yerda sill tugmasini bosak mana bu pul narxi ya'ni 2 dollaru yigirma uch sent bo'lyapti deyapti hozir sal tushibdi mana ana bu yera pulni narxi hamk mana bu summasi bu yerga esa yozgan hozir vitconmiz mana bu yerga silni ustiga bosamiz sil svetni ustiga bosamiz n ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, buni ro'yxatdan o'tishni ham ko'rsatib o'taman ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, ana bu yerga kod qo'yishlaringiz kerak lekin bu kodni eslab qolishingiz kerak Men hozir bu kodni yozaman lekin yozayotgan mobaynida klaviaturaga ustiga nimadir qo'yaman chunki man o'zimni xavfsizligim uchun уже mana terdim o'zimni kodim oltitalik kod va bu yerga mana hozir ikki yuz yetmish uch svitcoini tushirish to'g'risida man hozir ariza tashladim endi mana bu yerga esset degan joyga kiramiz asset bo'limaga kiramiz va bu yerga mana uje biza sotildi sotildi va bizaga e, trading akkauntimizga sotgan svitkonlarimiz USDT ya'ni dollar bo'lib ikki dollaru yigirma 23 sent bo'lib e, bizani trading akkauntimizga USDT bo'lib tushdi endi bu pulimiz bu pulimiz 2 dollar yigirma uch sent pulimiz bor endi men hozir e, buni hech qanaqa P2P dastur P2P bo'limiga o'tib ularga masalan o'sha cookcoin birjasidagi operatorlar bilan gaplashib pulni o'zbekcha qilib tushirib maydalashib o'tirmaymanda o'zimni elektron e, koshelogimga ka ya'ni payer koshelogimga tashlashni o'rgataman oldin ham o'rgatgan edim hozir ham o'rgataman bu uchun birinchi navbatda biza mana e, shu dollarimizni hozir pulimiz bor ana shu dollarimizga tron sotib olamiz tron e, bu uchun qanday qilib kiramiz ana bu yerga trade trade degan joyga kiramiz hozir mana sal adashdim ana shu trede degan joyga kiramiz ana shu trede o'rtadagi trade degan joyga kiramizda mana bu tomonni mana bu ustiga bosamiz hozir bizaga svit ko'rinayapti. ana shu ustiga bossak svit ustiga bossak bu yerda tre deb yozamiz tron T R X. TRX. TRX deb yozamiz birinchida de turganini ustiga bosamiz va biza pulimizga tron sotib olamiz tronni esa payer koshelyogimizga tashlaymiz bemalol olsa bo'ladi chunki payer Tron kriptovalyutasi ham mavjud xo'sh endi hozir bizar tron sotib olamiz ana bu yerga pulni narxini yozsak ana bu yerga bizaga tashab bermoqchi bo'lgan tronimizni bizaga aytadi ana bu yerga biza hozir pulimiz 2 dollar 23 uch e, sent yetti ikki uch to'rt sakkiz besh e, to'rt mayli oxirda 8 bilan 5 yozilgan ekan mana shuncha pulimizni yozdik va bizaga hozir 26 olti tron tronni narxi ko'tarilganmi deyman 26 tron bizaga tashlab beradi 26 tron. Bu bo'ldi yozdik biz hozir narxini yozdik bu yerda esa bizaga bermoqchi bo'lgan tronimizni bizga ko'rsatyapti ana bu yerda bay trx degan ustiga tugmani ustiga bosamiz va bizaga yana ariza ketdi ya'na chiqarib olish to'g'risida ana bu yerga mana arizalar ketdi hozir ariza trx trx bir обнов beraylik ana bu bu ekan bu tomoniga sotganlarimiz mana bu tomoniga sotganlarimiz ana bu yerga esa sot sotib olganlarimiz kerak ekan mana bu yerda sotganlarimiz biza ikki yuz yetmish uch svitkoinni biza sotdik Yergeyse, bize, apirasa, tizmi, bu yerga esa hozir bizda troni sotib oldik bu tomoniga bo'lakan bu tomoniga mana biza hozir operatsiya tizimi qilyapti. bu bunga qarab o'tirmaymiz bu bir to'g'ri ishlaydi bir noto'g'ri ishlaydi ana bir yani, Ve, bize, bir, yani, bu yerga kiramiz biz yana asset degan bo'limga kiramiz va biz bir ikki abonent beramiz hozircha pulimiz utt bo'ib turibdi yana bu videoni hozir azizlar men yo tezlashtiraman yoki ozroq e, kutaman yoki kesib tashlayman chunki buncha soat sizlarni kutirib o'tirdim hozir yigirma minutdan ham ko'p bo'lib ketibdi mana aziz kuzatuvchilar oxiri mana tronimizni sotib oldik soat uchdan yettida o'tyapti biza video qilgan paytimiz o'n bir yarim edi va vanioyas shu arizamiz ko'rilib chiqib bizaga mana pulimizga tron oldik mana 26 tron mavjud 2 dollar 24 sent endi bu tronlarni biza payer kashelegimizga chiqarib olsak bo'ladi payer kashelogimizdan keyin bemalol dollarga yo rublga aylantirib bemalol boshqa qivi kashelogimizga chiqarsak bo'ladi lekin hozir qivi ishlamagani uchun payer kashelogimizga saqlab qo'yamiz hozir qolgan ishimizni endi payerga kashelegimizga kirib olamiz <coughs> Payerga ochish judayam oson gmaile pochta telefon raqam kiritasizlar va bemalol ochasizlar buni hozir pin kodini yopib qo'yaman ho'p hozir mani hisobimda bir dollaru oltmish bir sent bor bir dollar oltmish bir sent bu ham rublda turibdi rublga turibdi hozir agar man tushirsam mana bu tron tronga tushadi mana tron hozircha manda nol nol ko'rib turibsizlar mana tron hozir manda nol nol endi bu tronni manzilini olish uchun mana shu tronni ustiga bosaman trx tronni ustiga bosaman va ana bu yerda edmoney degan joyga bosaman ed money degan joyga bossam bu yerga payer kashelogini o'zini o'sha tronvalyutasini manzili bor man bera. mana yani <coughs> Man e, e, bu mana bu manzil mana ko'rib turibsizlar mana bu manzil mana bu kopiya adres oshuni ustiga bossak mana bu mayda so'z bilan yozilganlar kopiya bo'ladi bizaga mana shu kopya adres degan bo'limiga bosamiz mana shu joyga bosamiz mana shu joyga bosamiz va tepadan kopiya bo'ldi deb ham yashil yozuvlar bilan chiqadi va chiqamizda birjaga kiramiz cookcoin birjasiga kiramizda tronni ustiga bosib bu yerda tronni biz ham o'sha uh, uh, finding hozir ko'rsatib o'taman uh, funding funding ha uh, funding o'sha akkauntiga olib o'tamiz funding akkauntiga olib o'tganimizdan keyin biza o'sha tronni bemalol payer kashelogimizga chiqarisak bo'ladi yana bir marta man aytaman biza hozir mana bu yerda tradingga sotamiz sotamiz sotib olamiz shu uchun kriptovalyutani trading akkauntga o'tkazamiz bu birja xuddi shunday tarzda ishlaydi fiyning akkauntunga e, esa o'sha hamma o'sha kriptovalyutalarni bemalol elektron koshelyoklarga -like o'tkazsak bo'ladi degani fiyningga o'tkazib hozir biza fiyningga o'tkazamizda fandingga fandingga o'tkazamizda e, keyin biza payer koshelyogimizga chiqarib olamiz bu uchun o'tkazish uchun trading degan joyga kiramiz va tri, e, tron ustiga bosamiz bosganimizdan keyin esa bu yerga transfer bo'limi bor pastda pastdagi transfer bo'limiga bosamiz transfer bo'limiga bosamiz va bu yerga tradingdan fiyningga olib o'tadigan bizga mana bunday menyu chiqadi agarda sizlarga boshqacha bo'lsa mana bu bo'lim bossalariz mana bo'lim bossalarz almashadi hozir biza tradingdan fiyningga o'tkazamiz mana tradingdan fiyningga o'tkazamiz bu hozir shunday to'g'ri turibdi endi bu yerga videomda ko'rsatilganda l tugmasini bosamiz bo'limini yigirma olti tron o'tish kerak yani e, bu yerga confirumni ustiga bosamiz endi ozroq kutamiz mana u nol bo'ldi mana bizda tron trading bo'limimizda tron 00 bo'ldi va ozroq USDT qoldi bu USDT ga onni o'zini e, birjasini koinini sotib olamiz keyinroq hozir shart emas Mana finding findingga kiramiz finding pandinga kiramiz va bu yerga e, tron ustiga bosib vidrave degan joyga bosamiz vis drave vis degan joyga bosamiz bu yerga mana bunaqa bo'lim chiqadi bu bo'limdan biz bizar tronni belgiladik tron turibdi bu yerga mana bu kopiya qilgan payer koshellogimizdan olgan tron manzilimizni kopiya qilamiz mana bu yerga kopiya qilngan qilingan tashlaymiz mana tashladik endi pastga snework ya'ni bu yerga tronni tanlaymiz trg yigirma trg yigirma ustiga bosamiz ustiga bosdik endi bu yerga минимальный summa yetti tron chiqarrsang bo'ladi deyapt bizaga yigirma olti tron bor bemalol chiqarorsak bo'ladi maksimum ustiga bosamiz yigirma tron chiqarar ekanmiz olti tron esa ana e, bu transfer ya'ni mm, komissiya pu bo'limiga olinadi komissiya bo'lib olinadi oltiton visdrave bo'limiga bosamiz va bu yerga bizaga judayam ko'p narsalar chiqadi hozir confirm bosamizda parollar chiqadi ana shu parollarni biza birinchi parol biza qo'ygan parolimiz o'zimizni trading parolimiz ikkinchisi esa google audicator an bu dasturni ham olishlaringiz kerak google audicator ana bu dastur mana ana shu dastur ana shu dastur bizaga parollarni beruvchi dastur keyin esa bu yerga ikkinchisi esa mana bunisi esa bizaga gmail pochtamizga yuboriladigan parol hozir birinchi bo'lib parollarni terib olamiz man ungacha klavaaturani yopib qo'yaman judayham kerakli bu parollarimni hozir hammaga ko'rsatsam bo'lmaydi yopdim birinchisini to'ldirdim ikkinchisiga sent tugmasini bosaman gmail pochtamga xat ketadi e, и endi man gmail pochtamga kiraman va bu yerga обновить beraman mana goocoindan o'n beshu o'n soat parol keldi ana 242 110 endi bu har doim almashadi pul chiqarib olish uchun 43 soniya keyin esa bu yerga google ga kiraman va bu yerga biz hozir 369 940 369 940 va hozir kutaman mana uje pulimiz e, ariza tashaldi endi kutamiz ozroq pul tushishi bilan bizarga tepadan payer koshelogimizdan xabar keladi pul tushdi 20 tron tushdi deb lekin bu yerda hozir 26 tron bor edi yigirma olti tron hozircha turibdi сразу pul tushsa mana bu yerda 00 bo'ladi va bizarga payer koshelogimizdan e, pul tushdi ya'ni tron tushdi degan xabar keladi hozir ozroq kutamiz azizlar aziz kuzatuvchilar <laughs> mana azizlar <laughs> 20 tron tushdi сразу mana bizaga yozildi puliz tushdi deb endi tepadan xabar kelishini kutishimiz kerak xo'sh yo bo'lmasa payer kirib bir tekshirib olamiz bizaga mana hozir paer koshelogimda nol edi tron hozir bir обновить beraman va ko'raman qancha tushdi lekin bu yerda birjada uje pul tushdi dedi endi bunga tushishi e, sal qiyinlashadi vaqt e, shu 5 minut vaqtni oladi 5 minut ichida tushish kerak agar 5 minut ichida tushmasa uje yana qayta arizani orqaga qaytarib yana qaytadan urinib ko'ramiz hozir menga tushdi deb aytdi hozir unga ham kelib qolsa kerak keyin yana bitta narsani aytishim kerak bu ash ochganlaringizdan keyin mana bu yerga o'zini kriptovalyutalari bor e, rubl yevro dollar litcoin bitcoin dash kash doo ana ularni bemalol internetdan pul ishlab mana shu shutushirsalarngiz bo'ladi nasib bo'lsa boshqa e, video roliklar ham ishlaymiz mani kanalim shu kanalimizdan a'zo bo'lib qo'yinglar xo'sh aziz kuzatuvchilar hozir biz biza o'tiribmiz hozir son almashishi kerak 2 dollar bo'lgan bo'lsa 3 dollar bo'lishi kerak mana shu dollarda ko'rsatayotgan bo'lsa internet yaxshi joyga o'tirib tekshirishlaringizni maslahat berib qolaman sizlarga internet ishlamasa qolgan ishlarning ham foydasi yo'q ohi chiqib ketamiz hozir bu yerga birjaga kiri olaman men bir va beraman bu yerda mana ужe tronimiz ketdi tronimiz tushdi degan xabar keldi bizarga hozir sizlarga ko'rsatib o'taman mana bu qo'ng'iroqchani ustiga bossam mana bu yerga yozilgan bo'ladi 20 tron uje bordi deb aytyapti menga hozir mana bu yerga tron tushirdik deyapti endi mana bu payer koshlogimdan bunga chiqaman bundan chiqaman payer kashlogimga kirib kirib yana bir обnовить beraman pul tushdi yo tushmadi shu yerda aniqlashtirib olamiz uzog'i bilan 5 yo 10 minutda tushish kerak mana azizlar mana azizlar ko'rib turganingizda 1 dollar edi hozir mana 3 dollar u 36 sent hozir tronimizni ko'ramiz mana 20 tron mana hozir tushdi mana lekin yo'lda qanchadir pulni <laughs> saqlab qolibdi 1 dollar u 75 deyapti sent hozir tron narxini ko'ramiz tron narxi yaxshi yaxshi yomon emas Xo'sh, joyini o'zida tronni sotamiz Yo'q bo'lsa, almashtirib olamiz, yo dollarga yo rublga bu uchun mana ko'rib turganlaringizda, e, mana 24 to'rtinchi sentyabr yigirma sentyabr soat o'n beshu o'n bizaga mana 20 tron kelib tushdi bu sizlarga azizlar feyk yolg'on gap emas dan bemalol pul ishlasalarngiz bo'ladi e, reklama ko'rib yo yurgan qadamlaringizga beradi azizlar bemalol sviton mana shunaqa pullarni ishlasalariz bo'ladi xo'sh bu ham juda judayham katta pul emas lekin bu pulni ham hech kim berib qo'ymaydi sizlarga endi buni bu tronni rublga yo dollarga almashtirish uchun mana bu yerga e, exchange money degan joy bor tronni ustiga bosib ana shunda kirs ana shu joy bor ana shu joyga bosaman va bu yerga tron tepaga tron turibdi tronni tanlayman yigirma biza 20 tronu oltmish besh e to'qqiz besh mana shuncha tronimiz bor bizani bu yerga pastga bizaga pulini summasini keltirib chiqaradi mana bir e, dollar yetmish uch unga ham ozroq komissiya ishlaydi lekin nima bu qilgan nima bo'lganda qat'iy nazar lekin biz сразу almashtirib olishimiz kerak yo mana bu ustiga ya'ni payer 100 ustiga mana shu ustiga bosamiz bu yerga mana e, rublga aylantirib olamiz. rublga bir yuz rubl bo'lar ekan 20 tron 164 rubl bo'lar ekan shu pastda exchange degan joyiga bosamiz mana shu pastdagi shuni bosamiz bizani e, yigirma tronimiz rublga aylanadi va bu yerga e, rublga esa 318 rubl bo'lyapti mana 318 rubl bemalol azizlar ana shunaqa qilib pul ishlasangiz bo'ladi endi bu e, payr kashlogidan ham chiqarib olsa bo'ladi endi bizaga endi xabar kelyapti ko'rib turibsizlar yigirma tron endi tushdi işte deb mana o'n besh o'n yettida xabar kelyapti man уже tushgan e, tronni rublga aylantirib bo'ldim endi xabar kelyapti manga sal kechroq ishladi ну e, зато payrkashlogimizga vitkoinni sotib sotgan pullarimizni esa rublga aylantirib olib elektron kashelogimizga saqlab qo'yamiz endi bitta ikkitalar yuragi qissayotgan bo'lsa botlarga kirib ham shu botlardan tashlab so'mga aylantirib ham bo'ladi lekin rostini aytsam hozirgi vaqtda odamlarga ishonch bo'lmayapti botlarga qanday ishonch bo'ladi shuning uchun elektron hamyonlaringizga turib tursin qachondir elektron hamyondan man video qilaman chiqarishni boshqa plastikkacha chiqarishni video qilaman ana shunda o'rganib olsalarngiz bo'ladi sizlar bilan shahzodbek bloger bo'ldi kanalimizdan uzoqlashmang kanalimizda bundanda qiziqarli videolar hammasi kanalimizda olib boraman nasib bo'lsa sizlar faqat qo'llab quvvatlab kanalimga obuna bo'lib qo'yib qilayotgan ishlarimni qilayotgan videolarimni layk bosib qo'llab quvvatlasanglar man undan yaxshi narsalarni sir asror yoki <laughs> секретsiz shunday ochiq oydin video qilib chiqarib beraman ko'rishguncha <laughs> sog' bo'linglar azizlar